Bugun aynan tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagini bildirgan ayollar daftarida mavjud bo'lgan 200 ga yaqin ayollarimizga 2021-yil imtiyozli kreditlar ajratilishi rejalashtirilgan edi. Aynan bugunga kelib o'sha tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan ayollarimizning 122 nafarlariga to'la to'kis kreditlar imtiyozli ravishda 14% imtiyoz bilan ularga kreditlar ajratildi. Mamlakatimizda aholini kambag'allikdan chiqarish, har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ayniqsa ish bilan band bo'lmagan qatlamni tadbirkorlikka jalb qilish bugunning eng ustuvor vazifalaridan biriga aylanmoqda. Hurmatli prezidentimiz tomonidan tashkil etilgan ayollar daftari ro'yxati bo'yicha ish olib boryapmiz bugungi kunda. Mana shu yaratilgan ushbu qonunda yaratilgan, qonunda keltirilgan anaqalar bo'yicha ayollar daftarini tashkil etishimizdan asosiy maqsadimiz ayollarimizni tadbirkorlikka yo'naltirish. O'sha ichki qatlamdagi ayollarimizni tadbirkorlikka yo'naltirib, ularni o'sha yashash sharoitlarini yaxshilash maqsadimiz. Bugungi treningimiz ham xuddi o'sha moliyaviy savodxonligini oshirib, ularga tadbirkorlik yo'nalishida tushunchalar berib o'tish maqsad qilib qo'yganmiz. Ushbu treningdan maqsad shu ayollar tadbirkorligini yanada oshirib, ularni qo'llab-quvvatlashga, ularga berilayotgan imkoniyatlarni tushuntirishga qaratilgan. Bu narsadan menimcha ayollarimiz ham xursand bo'lishadi. Men mana shu imtiyozdan foydalanib 25 million kredit oldim. 2 yil muddatiga imtiyozli 6 oy. İmtiyoz bilan yaxshi kreditlar qoniqtiradi. Hozirgi tadbirkor ayollar hammasiga menimcha bu ma'qul bo'lib turibdi. Ish jarayonini oldinga qo'yib, hammasi o'zimda endi yana bilmadim, o'zim ishim yaxshi ketyapti hozir. Xudoga shukr. Nima oldingiz shu? Mashinka, tikuvchi mashinkalar oldim, agrolog, to'g'richoq va agrolog oldim. Respublikamizdagi Markaziy bank tashabbusi bilan tashkil etilgan moliyaviy savodxonlikni oshirish mavzusidagi tadbirda Olmaliq shahridagi ayollar daftaridagilarni har tomonlama kredit olishlarida ko'mak berish, ularni tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash masalalariga alohida to'xtalib o'tildi. Tadbirda ishtirok etgan mahalladagi yosh xotin-qizlar, mahalla faollari o'zlarini qiziqtirgan savollarga atroflicha javob oldilar. Birinchi bosqichimizda ayollar daftarimizga 572 ta ayollarimiz kirgan bo'lsa, o'sha 572 ta ayollarimizdan 16 tasiga tikuv mashinasi bilan pech o'zini o'zi band qilish uchun tikuv mashinasi bilan pech berildi. Yana 15 ta ayolimizga tibbiy himoyaga muhtoj ayollarimizga o'rter, davolanish uchun dori-darmonlar berildi. Qolgan masalan tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan yana 12 ta ayolimizga Xalq banki tomonidan kredit ajratildi. Har bir oila tadbirkor masda 14% kreditlar ajratildi. Qolganiga masalan 173 ta ayollarimizga huquqiy, psixologik maslahatlar berildi. Mana shu birinchi bosqichda 572 ta ayollarimiz mana shu yo'nalishlar bo'yicha chiqardik daftardan. Mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligi oldidan o'tkazilayotgan shu singari tadbirlar zamirida ayollarimizni qo'llab-quvvatlash, ularni tadbirkorlikka jalb etish va xotin-qizlarning turmush tarzini yanada yaxshilash maqsad qilib olingan.